Izza Muhabbat Hamidova. Shahlo Komilaning dugonasi. Komilaning oyisi uni juda sarishta, chaqqon, oyisining dastyori deb maqtagani maqtagan. Komilaning ham dugonasiga havasi keladi. Doim birga o'ynaydi. Komila odatdagidek darslarini tayyorlab bo'lgach, dugonasining yoniga chiqdi. Shahlo hovliga suv sepayotgan ekan. "Komila, birpas kutib tur, hovlini supurib olay, keyin o'ynaymiz", dedi Shahlo qo'liga supurgisini olib. "Mayli, unda men ko'chaga suv sepib turaman", dedi Komila va bo'sh chelakchani qo'liga oldi. Shahlo hovlini supurib bo'lgach, to'plangan axlatini xokandozga soldi-da, olib borib ko'cha chetidagi suv to'lib oqayotgan ariqchaga tashladi. "Nega bunday qilding?" Komila xafa bo'lib so'radi. "Axir o'zing hozir shu ariqchadan suv olib hovliga sepib, changini bostirding. Hovli salqin bo'ldi. Men gullaringni shu suvdan sug'ordim. Suvdan yaxshilik ko'rib, endi unga yomonlik qilasanmi? Qara, tip-tiniq suvning yuzini loyqalatding. Bu suv qo'shnining hovlisidan ifloslanib oqadimi endi? Nega jahling chiqadi? Hozir tinib qoladi. Men xazonlarni har doim suvga supurib tashlayman. Hech narsa qilmaydi. Buvim aytgan, suv 7 marta dumalasa toza bo'larkan", deya beparvo tirjaydi Shahlo. "Mening buvim esa boshqacha o'rgatgan. Suvga tupurish, axlat tashlash gunoh. Suv ko'pchilikning rizqi, u ham nonday aziz. Suvsiz hayot bo'lmaydi. Nafaqat odamlar, balki jonivorlar, dov-daraxtlar ham suv bilan tirik. Suvni xor qilgan xor bo'ladi, deyishadi. Agar tashlangan axlatlar quvurga tiqilib qolsa, ko'chaga suv toshib ketadi-ku. Bir xokandoz axlat bilan suv tosharkanmi? O'zing hovli supurmaganing uchun bilmaysan-da. Hozir ko'pchilik qo'shnilar suvga supuradi. Gapingni qara, sirayam o'zingga o'xshamaysan. Sendan xafaman. Axir ustozimiz bizga necha marta suvning foydasi haqida aytib bergan. Suvni asrash burchingiz degan. Endi men seni yashil soqchi guruhidan chiqarishlarini so'rayman. Sen tabiatning do'sti emas ekansan. O'zim ham senga dugona bo'lmayman. Ol chelagingni." Komila chelakni Shahloning qo'liga tutqazdi-da, keta boshladi. "Komila, jon Komila, to'xta, to'xtay qolgin. Endi boshqa bunday qilmayman."